Jingle bells, jingle bells, bayram har nafas. Yengicha hayot uchun yangi yil sart emas. Ukajonim, shuncha odam nimaga to'plangandi bo'lsa? Bayram uchun. Ukajon, yomon bo'lsa ham, yaxshi gumonda bo'laver. Hisob. Bomichka paqildo salut bingals kelib bor mana. Keling ukajonim, qaysi biridan beray? Ukajonim, shu sotayotgan narsangni o'zing ham otasanmi? Konechno ukajonim, mazza qilaman. Boshqalarga ham sotaman. Ular ham mazza qilsin. Ukajonim, sen mazza qilsan, lekin boshqalar azor chekyapti. Bu ikisi teng bo'lar mı? Hisob. Brat nimaga yangi yilga yaqin bozorda narx-navo oshib ketyapti. Siqilma ukajon, Qurbon hayiti kelganda ham xuddi shu holat bo'lgan. Bu ikisi teng bo'lar mı? Insof minusda. Zaki tog'i 12 dan keyin qizim bilan shunaqa shayton bazm bo'ladi. O'rto, agar shu holatimizni sahobalar ko'rishganda nima deyishgan bo'lardi? Hayronman. Taqvo minusda. Oke, o'zi nimaga yangi yilni tema qilibdi? Baribir hamma nishonlaydi-ku. Hey, ukajonim, yangi yilni kutganchalik Ramazon oyini ham kutganimizda edi. Hayotimiz tubdan o'zgargan bo'lar. Sabr minusda. Bayramingiz muborak bo'lsin, megachin. Kelayotgan yangi yil bilan.